Level Food. Koreyanın 100'dan artık tavukları deniz mahsulotlarından ibaret. Ve bu deniz mahsulotlarını restoranlarga, oshxonalarga ve xonadonlarga yetkizib beruvchi Noryangji Susanmul bozoriga keldik. Bu bozor Seulda joylashgan. Men bilan birga sayohat qilamiz. Şorba kılıyatken de şorba kesalı bir şahane. Bunu kuran
biz anaqa qilib mandu mandini qanaqa qilamiz mandini qanaqa pishiramiz xuddi shunaqa manduga o'xshatib pishirib turib ichidagini olib yeyishadi mazza rosta mazza buni yesa sog'lom bo'ladi uzoq umr ko'radi Koreya taomlari koreyaliklar xonadonida qanday tayyorlanadi? Bu savolga javob olish uchun ko'rsatuvimiz ijodkorlari bilan birga Koreyaning Ansan shahriga yo'l olishga qaror qildik. Assalomu alaykum. Biz Koreyaning Ansan shahridagi bir xonadonga tashrif buyurdik. Bu xonadon koreyaliklarning xonadoni. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Soge jom hejuseyo. Annyeonghaseyo. 저는 한국 온 지 10년째 샬롬입니다. 춘들라리나 오즈벡 qiz. Koreyaga kelganimga 10 yil bo'lgan shahloman deyapti. Assalomu alaykum. O'zbekman. Siz o'zbekka o'xshatmaydi hech kim. Bugun biz sizga tashrif buyurganimizni har doim koreyaliklarning xonadonida iste'mol qiladigan taomlarni qilarkansiz va mani eshitishimcha qaynanangizdan ko'ra juda ham yaxshi ovqat tayyorlayotgansiz. Man sqavorodkada pishiraman. Duxovkada pishirsangiz ham mazaliroq bo'ladi, ham hozirgi kunda endi issiq, qizlar ham unaqa tutmaydi. To'g'ri, mazaliroq bo'lish uchun duxovkada pishirish qaror qilindi. Koreyada ancha buncha odam duxovkaga pishirmaydi-da, bilaman. Ular mandaqa sqavorodkada pishiradi. A duxovkada pishirganlarni men ko'proq restoranlarda, oshxonalarda, aylanishlarga borganda olovlarda pishiradi. Bitta o'shunaqa pishirar ekanlar, voy, o'shancha qo'llari shirin ekanda. Mehr bilan, mehr bilan. Kim buni qancha daqiqa turadi? Duxovkaga bo'ladi. 25 daqiqa qo'lda pishadi. 250 gradusga. Buni tuzlamaysiz ham taqmi? O'zi bu anaqa sotib olganingizda tuzlang. Nima qilasan, tuz qo'shingmi? Bu balig'i har xilcha ovqatlar qilsa bo'ladi-ku. Koreyada chigilari, sho'rvalarga solsa bo'ladi. Lekin bu maxsus qovurilishi uchun qovuraman desangiz, o'zlar tuzatib berishadi.
hazır. Yapıp koyalım. Guruchda Koreya xonadonlarida bizda non iste'mol qilgandek har doim erta bilan obedda kechki payt guruchi bo'ladi. Guruchi bo'ladi har doim. Guruchni ham yuvdingiz. Endi Koreyada bu guruchni yuvishni ham nimasidirga e'tibor berish kerakmi? Masalan, bizda osh pishirayotganimizda guruchni boshqacha yuvadi, Koreyada boshqacha yuviladi. Shunaqasi bormi? Koreyada o'zimizda guruchni issiq suvga qaynatib, ozgina sotib qo'yib, ikki marta yuvib olishadi, chunki ezilib ketadi. Anaqa bo'lmasin deb. Koreyada sira svejiy guruchku, o'shani juda yaxshilab tozalab yuvib olib, 3-4 marta. Keyin anaqa guruch qo'yayotganingizga suvga eng katta e'tibor suvda bo'lishi. Bizlarda ham oshni damlaganingizda suvni yaxshilab anaqa pishirish kerak. O'shaning uchun men agar suv ko'proq bo'lsa bemazza anaqaga o'xshab chiqadi. Rosa yopishqoq bo'lib qoladi. O'shaning uchun eng asosiysi suvni yaxshilab anaqa suviga va tozaligiga va suviga e'tibor berish kerak ekan. Endi hozir anaqa pechkasiga. Kapsot deyiladi bu. Bu ham qancha daqiqa turadi? Bu 30. O'zi 34 daqiqa. Pen kukuga mashinin shik sarimi? Shik sarim shijar hamida deyapti. Shirin nimani guruchni boshladik pishirishni deyapti. Endi nima qilamiz? Endi hozir 4 daqiqa davomida. Hozir endi pul qo'y. Mol go'shti. Mol go'shti. Bu nimadan misalovkadan chiqarilgan? Yo'q, o'zi pul qo'ydi. Maxsus sotadi, pul qo'ydi, lekin uni ham hozir uyga olib kelib, men bunga ziravorlar qo'shganman o'zim. Hammasini, hammasini uyda tayyorlaganman. Bu idishchasi nimadan ziravor? O'zimda ko'za, ko'za shirinligi. Shuncha. Ozgina suv qo'ysamki, unaqa qaynaydigan. Bularni ichib, bularni qaytaga solasiz. Bularni ham ustiga yoyib solasiz. Sabzi. Ma endi ko'rishim sabzini solib bilasiz. Siz o'zingizni o'zimni dasturxonasizmi bu yo'q koreyaliklarda ham bo'ladi? Koreyada ham solishadi. Koreyada ham ozgina solishadi. Faqat u Koreyada nimaga ma bu rangiga chiroyli bo'lishi uchun o'shaning uchun ko'proq solishadi. Endi bizlarda foydali bu o'shaning uchun faqat chunki pulkogiga mana shu go'shtga ko'proq yatchi anaqa piyoz, mana shunaqa narsa ko'katlar solsa ko'proq shirin bo'ladi. Sabzavot ko'katlar solsa. O'shaning uchun chunki bolalarim ham sabzavot ko'katlarini bo'lsa yaxshi ko'rishadi. Men doim tayyor yeganimda bo'ldi. Men bu bitta narsaga e'tibor berganman-ku. Oshxonalariga, restoranlariga borganimda uncha pishirmagan bo'ladi-da. Uncha pishmagan bo'ladi. Salgina. Rossa ham pishib ketmagan bo'ladi. Mana piyozi ham rossa ham pishmagan bo'ladi. Hammasi pishmaganroq bo'ladi-da. U o'zi ularni nima deyiladi? Ular og'izlariga moslashtirilganmi bu? Ularni oshxonalarga borsangiz, salgina tayyorlab, olib kelishadi. Sira yeyish uchun. Keyin go'sht
anaqa ham go'shtga ham, a go'sht sal kechroq pishadi-ku. O'shaning uchun bularni azgina anaqa pishirib olib, olib kelib qo'yishadi. Hozir buni gazga qo'yib olib, azgina suv solamiz. Voy, suvda ozgina solamiz xolosmi? Ha, suvda ozgina solamiz, chunki mana bu ko'katlardan ham suv chiqadi, ko'katlarni o'zini ham. I go'shtga solingan ziravorlarda o'zi ham bu suv ajralib chiqqani uchun ozgina solasiz. Endi nima qilamiz? Endi mana buni qaynatib olamiz. Bu suvga bir qaynatib olsak bo'ldi, bu o'zi pishgani. Ha, pishgan, tayyor. Bu nima deylardi? Tubu. Tubu. Tubu deyiladi. O'tgan gal bozorlarda yurganimizda no'xatlar bor-ku, o'sha no'xatlar deyiladi. No'xat, mana shunaqa don, donli mahsulotlar. Mana bir nima, bir nimada o'qiganman, jurnal, gazetalarda o'qiganman. Bu juda ham haligi rak kasalliklariga davo. Kasalliklarga ham davo. Dieta. Ozish uchun ham iste'mol qiladigan ovqat eng asosiy ovqatlar. Ha, mana shu sal odamlar kasal bo'lib qolsa ham Koreyada shuni yeyishadi. Shuni yeyishadi. Bizda haligi kasalxonalarda shirin guruchni yeyishadi-ku, bularda shuni yeyishadi deb eshitganman. To'g'ri ekan-da deyman. So'savaldi. Qachonamizga endi gaz yoqamiz. Boyagi tarzda tubumuzni solamiz. Buni qancha qaynatamiz? Bu bir qaynab chiqsa bo'ldi. Tayyor bo'ladi. Tayyor ovqat pishgan. Qo'lingizga dasturxonga qo'yayotganingizda issiqligicha yuzlamasa bo'ladi. Qaynatib, bu qaynab chiqib, ma'lumingiz ham qaynab qolibdi. Bu pishdi. Endi gazdagini pasaytiramiz. Chunki bu tayyor bo'ladi. Bu ham tayyor. Endi qaranglar, voy, qornim och ketdi deyman. Endi gazni o'chirib qo'ysam bo'ladi. Chunki bu qozon bu. Ha, qozonni o'zi yarim soatgacha qaynab turadigan. Ko'za, men aytayotdim. Bu ko'za yarim soat, 1 soatgacha issiq turadi. Bu tez tayyorlanar ekan. Koreyada uzoq vaqt davomida tayyorlanadigan ovqatlari bormi? Bor. Kimchi 12 soat, 13 soat davomida uzoq vaqt tayyorlanadi. Ha, kimchi. Bizda O'zbekistonda chimchi deyishadi-ku. O'zi kimchi, to'g'ri. Bo'lda, bu tayyor. Buni hozir to'kib, azgina sindiramiz. Chunki buni azgina to'q qo'ysangiz suv chiqadi o'zini yana. Voy, massa ovqatimiz tayyor bo'lyapti. O'zbekistonda dasturxoni bilan Koreyada dasturxonni orasida nima farqi bor? Shu haqda ozgina tomoshabinlarga aytib o'tdik. O'zbekistonda o'zimizda ertalab masalan nonlar bilan shirinliklar yeyish. Koreyada uch mahal salatlari bilan ovqat pap yeyishadi. Uch mahal ham pashti bir xil bo'ladi. Chunki salatlarini har doim 7-8 xil salatlar bo'ladi. I ertalab bilan kechqurunga o'zini guruchi bilan sho'rvasi doimiy ravishda. Ertalab alohida, masalan, bugun bitta sho'rvasi bo'lsa, kechqurunga yana alohida sho'rvalari bo'ladi. Doim, demak, doim Koreyaning dasturxoni bir xil emas, salatlari doim har xil bo'ladi-yu, lekin ovqatlanishi bir xil bo'ladi. Bizda erta bilan qaymoqlarni yeganda, ularda erta bilan ham shu atuvlarni yeyishadi. O'zi tabiatdan moslashib ketishgan. Koreyani dasturxonida doim bo'ladigan narsalar kimchi, kimchi, shu salatlari, mana bu haligi tubu. Bu bodring. Bodring, cho'r bodring. Mana bu ham naqa qo'ng nima deyiladi o'zbekchada? Qo'ng. No'xat deyiladi. Masa, endi nima edi? Hali boya pishirayotgan narsalarimiz tayyor bo'lib qolmadimi hali? Tayyor bo'ldi. Buni qo'yamiz. Voy, hidi nima zarur. Balug'imni, mana
hali qanday yo? Uni pishganini hidi. Hidi ham vaqtdan bo'lib qoldi. Ochasizmi uni? Ha, hali. Shunaqa emas, sizlarga tushuntirib beraman. Buni pishgandan keyin, ochgandan keyin bilasizlar. Mazasini totib ko'rgandan keyin bilasizlar. Voy! Ma olayman buni. Qaranglar, qanaqa. Mazza. Yesa mazza. Guruchimiz tayyor. Oy, guruchni qarang, devizraga o'xshayotgan. Devizra guruchga. Men bunaqa guruch endi ko'rishim. Suvni O'zbekistondan keltirdingizmi? Koreyani o'zi guruchi. Savolamiz. Mazza, mazza. Voy, mana Koreyani noni. Bu Koreyani noni hisoblanadi-da? Koreyani noni. Erta bo'ladi. Abetda ham kechki paytam. Mana ovqatlarimiz hammasi tayyor bo'ldi. Hozir Shahlo bizga hammasini nomini aytib beradi. Shahlo, qanaqa ovqatlar bugun? Bugun mol go'shti pulkogi tayyorladim kechga. Keyin baliq, sengson kuyi, keyin salatlar. Tubu, anaqadan qilingan, no'xatdan qilingan tubu. Tayyorlagan ovqatlarim. Ana ovqatlarimiz tayyor. Endi iste'mol qilamiz. Tashakkur. Qamsomnida chal bo'lib kesimida. Malina qamsomnida. Koreyada ovqatlanayotgan paytida o'zi gaplashib bo'lmaydi. Biz faqat hozir ovqatlanamiz xolos. Koreya taomlariga ham to'xtalib o'tsak. So'nggi yillarda Koreya taomlariga bo'lgan qiziqish dunyo aholisi orasida trendga aylandi desak adashmagan bo'lamiz. Koreya taomlari Xitoy yoki Yapon taomlari bilan bir qatorda ko'p asrlik an'analarga ega. Ular juda mazali va o'ziga xos ta'mi bilan e'tibor qozongan desak to'g'ri bo'ladi. Koreya taomlarida yangi sabzavot va turli xil ko'katlardan ko'p foydalaniladi. Bu taomning eng foydali vitamin va oziqalarni saqlab qolishida yordam beradi. Shuning uchun Koreya oshxonasi dunyodagi eng foydali oshxonalardan biri hisoblanadi. Bugungi kunga kelib, u tobora omonlashib bormoqda. Koreya taomlari nafaqat Xitoy yoki Yaponiyada, balki dunyoning ko'plab mamlakatlarida, shu qatorda O'zbekistonda ham ommalashib restoran menyulardan joy olayotganini ko'rishimiz mumkin. Guruch mahsulotisiz nafaqat Koreya oshxonasini, balki ko'plab Osiyo davlatlarining oshxonasini tasavvur qilish qiyin. Tarixan Yevropa uchun don mahsulotlari qanday ahamiyatga ega bo'lsa, guruch ham koreyaliklar uchun shunday ahamiyatga egadir. Koreya oshxonasining ratsionida ko'plab sabzavotli taomlarni uchratish mumkin. Ular orasida eng mashhuri kimchi hisoblanadi. Ushbu milliy taomni tayyorlash uchun Pekin karami va turli xil ziravorlar bilan birga tuzlangan sabzavotlar ishlatiladi. Go'shtli taomlar orasida pulgogi alohida ahamiyatga ega desak adashmagan bo'lamiz. U parraklangan lahm go'sht hamda soya sousida marinatlangan sarimsoq piyoz va kunjut yog'idan foydalanib tayyorlanadi. Tabiiyki, Koreya oshxonasida baliq va dengiz mahsulotlari katta ahamiyatga ega. Koreyaliklar qisqichbaqa hamda ustritsani marinatlab yoki qovurib iste'mol qilishni xush ko'rishadi. Go'sht va baliqdan foydalangan holda koreyaliklar kuksu tayyorlashni ham xush ko'radilar. Ziravorlardan tayyorlangan maxsus bulyon va uzun lapsha bu taomda asosiy o'rinni egallaydi. Biz qisqa muddatli sayohatimiz davomida
Koreya Respublikası oshxonasining bir qismini ko'rsata oldik desek xato bo'lmaydi. Keyingi safar ijodkorlar bilan ushbu mamlakatning ikkinchi poytaxti hisoblangan Pusan va tarixiy yodgorliklarni o'zida mujassamlashtirgan Kyongji shaharlariga sayohat uyushtiramiz.